Toshkent shahridagi JAR stadionidan reportajimizni boshlaymiz. O'zbekiston Super Ligasi 19-chi tur. Toshkentning Olimpik va Samarqandning Dinamo jamoalari o'zaro bahs olib boradi. Hakamlar guruhiga va jamoalarga omad tilaymiz. O'ylaymizki, oldinda bizni tomoshabob o'yin kutayapti. Har ikkala jamoa tayyor, uchrashuvga start berildi. Aytib o'tganimizdek, Dinamo boshlab beryapti. Dastlabki daqiqa Samarqand jamoasining hujumini ko'ramiz. Mezbonlar o'ng qanotdan hujumni davom ettirishadi. Markazga pas, yaxshi imkoniyat. Sunnatilla Abdullajonovdan zarba ko'ryapmiz. Zayev to'pni qabul qildi. To'g'rilab oldi. Pas, yaxshi pasni amalga oshirmoqda. Qarshi hujum davom etadi Samarqand jamoasida. Joel Kojo xavfli zinpik ham himoyaga qaytib ulgurdi. Anvarjon o'yindagi Markosga uzoqdan yo'llangan zarba darvozabon to'pni qaytardi. To'p qolyapti Dinamoda. Anvarjon Hoji Mirzayev faol o'ynadi. Yana bir zarba Ferrera juda yuqoridan boshlab yuboryapti Olimpik. Mana zarbani amalga oshiradi. Balkin pas ham bo'lar. Hakamlar ruxsat berishdi. Hoji Mirzayev pastdan to'pni yetkazdi. Reja o'xshamadi. Lekin hozir imkoniyat bor. Kojo to'p to'sindan qaytmoqda. O'yindan tashqari holat bor ekan. Oo, yaqqol ofsayd. Dinamoning adashmasam 3 yo 4 o'yinchisi oldinda qolib ketdi. Top yuqoridan yetkazilmoqda. Bosh bilan zarba. Xavfli edi mana bu urinish. Abduxoliqov, Riyan Islamov. Riyan o'zi yaqinlashmoqda. Islamovdan zarba. Aniq edi. Darvozabon Yegudin to'pni maydon tashqarisiga chiqizib, o'yinga biroz muammo tug'dirdi. Uzoq burchakka qarab ketayotgan edi to'p. Riyan Islamov. Allohxo'jayev. Sunnatilla Abdullajonov yana to'pni Allohxo'jayevga qaytarib berdi. Jarima maydoni tomon to'p yetkazilmoqda. Xavfli zarba topdi. Oldinga chiqib olishi mumkin edi. O'rozov. Tayyorgarlik ko'rmoqda to'pni yetkazib berishga. Yuqoridan pas. Yana aniq zarba. Darvozabon Ravshanbek Yagudin to'pni ushlab oldi. Birinchi bo'lim yakuniga yetmoqda. Olimpik Dinamo hozircha kuchlar teng kelyapti. Hisob ochilmadi ilk taymda. Lekin qiziqarli o'yin ko'ryapmiz. Ikkinchi bo'limda ham mana shunday kurash davom etadi degan umiddamiz va gol nihoyat uriladi degan umiddamiz. Hozircha tanaffus. Zabonga to'p yetib bordi. Birinchi taymda hozir Dinamoda yaxshi imkoniyat bor. Olimpik vakillari xatoga yo'l qo'yishdi. Zarba va gol! Joel Kojo! Kattagina summaga sotilmagan Kojo Olimpikka qarshi o'yinda Dinamoni hisobda oldinga olib chiqayapti. Mana uchun, nima uchun u Samarqandda olib qolindi? Mana shunday gollar uchun. Joel Kojo Dinamoni oldinga olib chiqayapti. 0-1. Olimpik himoyachilari hozirgi holatda xatoga yo'l qo'yishdi, to'pni raqibga topshirib qo'yishdi va Kojo bundan foydalanib ketmoqda. Mana Samarqand jamoasi muxlislari takroran tomosha qilamiz. Markaziy himoyachi o'tkazib yubordi bu Shahzod Toirov edi. Kojo qabul qildi.
to'g'riladi va o'ng oyoqda zarbani amalga oshirmoqda. Shukron Yo'ldoshov to'pni qaytara olmadi. 0-1. Hozir Joel Kojo yaxshi o'ynadi va to'p tarafidan olib qo'ydi. Zarba! Iminov jamoasining ikkinchi golida yaxshi nuqtadan yo'llangan zarba. Aslida bu nuqtadan gol urish kerak edi Iminov. Oqbotayev. Xislat Xalilov, Xislatning yaxshi zarbasi bor. Zarba va gol! 0-2. Olmaliqdagi gol chiroyli degan edik, mana bu gol ham yomon bo'lmadi. Xislat Xalilov uzoq masofadan to'pni darvozaga joylayapti. Shukron Yo'ldoshov qanchalik harakat qilmasin, to'pni qaytara olmadi. 0-2. Qamoqda. E'tibor qarating, Xalilov yaqinlashdi va o'ng oyoqda zarba amalga oshirdi. Shukronning to'pga tashlanishi golning chiroyini yanada oshirayapti. Xalilov zaxiradan tushdi va darhol o'z so'zini aytmoqda. Zarbasiz tugadi o'sha hujum. Oqbotayev to'pni raqibga oldirib qo'ydi. O'zgarish haqida Muhammad Ali Tursunov maydonga tushdi. Bizda esa Olimpikning hujumi. Hakamlar penalti belgilashayapti. 82-da imkoniyat. Abdusalom 85-chi daqiqa. Muxtorov tayyorgarlik ko'rmoqda. Muxtorov zarba yo'lladi. To'p yuqoridan maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Barchasi joyida, darvozabonning oyog'i chiziqda turibdi. Chiqib ketmadi oldinga. Shunchaki zarbaga aniqlik yetishmadi. Uchrashuv yakuniga yetib borayapti. Iminov, Hoji Mirzayev, Anvarjon raqibni aldadi. Kirib bormoqda pas. Yomon emas, avtogol! Shahzod Tohirov hozir kutilmaganda o'z darvozasiga to'pni to'g'rilab yubordi. Anvarjon Hoji Mirzayev. Hoji Mirzayev bugun baribir barchasini belgilab beradiganlar. Iminovdan ajoyib pas. O'yindan tashqari holat yo'q. Anvarjon to'pni qabul qildi. Raqibni aldadi, kirdi va yetkazyapti to'pni behosdan. Toirov hafta gol muallifiga aylanayapti. 0-3. Menimcha bu nuqta, so'nggi nuqta. So'nggi daqiqalar, so'nggi soniyalar bu yog'iga bor kuchi bilan Olimpik hujumga o'tmoqda. Bozorovdan yana bir pas, bosh bilan yo'llangan zarba noaniq. Abdusalomov, Xalilov Kojoga qadar to'p o'tmadi. Himoyachi xavfni bartaraf etmoqda. Temur To'xtasinov uchrashuvni yakunlab berdi. Superliga 19-chi tur. Olimpik o'z maydonida Dinamoga yirik hisobda imkoniyatni boy berayapti.